Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan bepul sun'iy intellekt orqali video va rasm yaratish mavzusida gaplashamiz. Buning uchun bizga bitta sayt kerak bo'ladi. Mana saytga ham kirib oldik. Mana bu yerda video gen deyapti. Bu yerda video nima qilamiz, yaratamiz. Bu yerdan o'zimizga keragini tanlab olamiz. Mana Veo, mana Veo 3.1 Fast turibdi. Veo 3.1 da o'zi turibdi. Veo 2 turibdi. Veo 3 tanlaymiz. Bu yerga xohlasangiz rasm, mana bu boshlanish kadri, bu tugash kadri. Mana bu yerga prompt yozamiz. Man tayyorlab qo'ygan promptim bor edi, mana yozib oldim. Endi bu yerdan tanlaymiz. 916, bu yerdan sifatini tanlaymiz. 720. Biz Veo 3.1 Fast bepul ekan biz uchun. Mana 0 kredit deyapti. Menda 40 kredit bor hozir, mana video tayyorlash uchun 0 kredit ketadi. Mana generate tugmasini bosamiz. Mana bu yerda bizni odam, haqiqiy odamligimizni, botmasligimizni tekshiryapti. Mana tekshirdi. Mana video tayyorlanyapti. Ungacha biz rasm yaratib turamiz. Mana rasmga bosdik. Mana bu yerda Nano Banana Pro bepul. Mana hozirgi promptimizni yozib olamiz. Mana bu yerdan o'zimizga kerakligini mana tanlab olamiz. Bizga mana 916 kerak. Mana bu yerdan PNG JPEG. Mana bu yerdan PNG JPEG ni tanlaymiz. Bizga JPEG ham bo'laveradi. 1K, 2K, 4K. 2K bepul, 4K ham bepul ekan mana. Mana bizni botmasligimizni tekshirib oldi mana. Bu yerda mana ovoz generatsiya qilsa ham bo'lar ekan mana. Text to speech. Prompt deyapti. O'zbek mana kredit 00004 mana. Generate deb bosamiz. Bu yerga kiramiz. Tayyor bo'lganlarimiz chetdan chiqadi. Mana videomiz tayyor bo'lib 4 minut oldim deyapman. Mana videomiz ovozlari bilan. Mana bu yerda yuklab olish ham bor. Endi rasmimizni ko'ramiz. Shu yerga kirsalaring, tayyor bo'lgan nimalaringizni ko'raman. Mana ovoz ham tayyor bo'libdi. Salom, qalaysan? Salom, qalaysan? Mana albatta bo'laveradi bepul uchun, bepullik uchun. Har bitta nimani gapni 5 sekundga moslab yozsalaring yaxshi bo'ladi. 5 sekund gapirar ekan. Rasmimiz ham tayyor bo'lib qolgandir. Mana rasmimiz ham tayyor bo'libdi. Mana rasmimiz 4K formatda. Mana galusini taqyapti, telefon qilib qolishib telefonni oldi, mana gaplashyapti. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib.